Bugun biz sizlar bilan birgalikda mazkur turdan o'rin egallagan markaziy uchrashuvlardan sanalayotgan Lokomotiv hamda Buxoro klublari o'rtasidagi uchrashuvni birgalikda kuzatib borish imkoniyatiga egamiz. Optimal sport formasida bo'lgan futbolchilarni tanlagan. Demak, qadrli futbol muxlislari, uchrashuvga start berildi. Men esa zudlik bilan bugungi uchrashuvda maydonda harakat qilayotgan futbolchilar hamda hakamlarni sizlarga tanishtirib o'taman. Durang natija qayd etilsa ham, menimcha ular bundan xafa bo'lishmasa kerak. Lekin baribir ham imkoniyatlar bo'ladi ulardan. Va mana shundan foydalanib qolsa, balki kim bilsin, g'alaba ham qozona olishar. Yaxshi imkoniyat yo'q. Ignati Nesterov to'pni egallab oldi. To'pga yetib kela olmadi bu yerda Buxoro jamoasi a'zosi. Lekin yaxshi imkoniyat bo'lganda. Xo'p, mana shunday hujumlar tashkil etilmoqda, lekin himoya haqida ham unutib qo'ymaslik kerak. Temur Kapadze. Hozir to'pni sherigiga yetkazib berdi, lekin uning o'ziga qaytgan to'p. Bu yerda Kapadze zarba bera olmadi va qanday gol. Server Jeparov o'z uslubida. Jeparov vaziyatni juda ham oqilona, adolona baholay oldi. Ana endichi Buxoro jamoasi a'zolari qanday javob qaytarishar ekan. Mana o'sha vaziyat qarang. Bo'sh Buxoro jamoasining zaxira o'rindig'iga e'tibor qaratildi. Zaxira o'rindig'ida turgan futbolchilarga biz ham nazar tashlasak, bu yerda Sardor Qobuljonov, Suhrob Ne'matov, San'at Shirkini maydonga tushib bo'ldi. Artyom Filipasyan bor, Jamoliddin Ubaydullayev, Pavel Smolichenko, Kamoliddin Mirzoyev singari futbolchilar zaxira o'rindig'ida o'z fursatlarini kutib o'tirishibdi. Bu yerda xato va qarang qanday gol. Muhiddin Xudoyorov. Yosh bolalarcha hozir xatoga yo'l qo'ydi. To'g'risi, juda ham o'ziga ishonib qoldi. Sheriklariga xavotirlanmalaring degandek qo'lni ko'rsatdi-yu, keyinchalik to'pni qo'lda ushlab qolishga kech qoldi. Kulguli noqulay tarzda kiritilgan uchirilganligini ko'ryapmiz. Demak, Jamshid Saidov hozir mana ikkinchi bo'lim boshlandi. Demak, Jamshid Saidov o'sha o'tkazib yuborilgan ikkinchi goldan keyin Temur Kapadze chap qanotda sherigi ochib turibdi, lekin u boshqacharoq qaror chiqardi. Sardor Mirzayev va 3-0. Bu yerda Sardor Mirzayev ham uning zarbasi ham qoyilmaqom chiqdi, lekin qolish kerak ushbu vaziyat uchun. Qarang, zarba berayotganida ham hozir aynan darvozabonning o'sha qo'llari orasidan o'tkazishga harakat qildi. Qo'li ham o'ng chap oyog'i tomonidan. Aynan mana shu ishni Temurxo'ja Abduxoliqov amalga oshira olmagan desingizda bo'lsa. Sardor Mirzoyev esa hozir xatoda. Buxoro jamoasi vakillari hujumga o'tishmoqda. Yaxshi imkoniyat va 3-1. Jamoasi vakillari hisobni qisqartirishdi. Bahodir Pardayev hisobni qisqartirdi. Bu yerda Ignati Nesterov bilan hozir Buxoro jamoasi a'zosi tortishib qoldi. Kerak emas, kerak emas. Bekorga gollarga boy o'tmaydi. Mana bu jamoalar o'rtasidagi uchrashuv ochiq o'yindan boshlanyapti. Keling, golni yana takrorlab ko'ramiz. Aziz Ibragimov bir amallab to'pni uzoqlarga moslashtirib oldi va o'z vaqtida ortida kelayotgan Bahodir Pardayevga qandaydir qilib to'pni yetkazib berishga ham ulgurdi. Pardayev esa bunday kichik masofadan albatta zarba berishda xatoga yo'l qo'ymadi. Uchubar Buxoro jamoasi ko'ramiz, mana shu ofsayd o'yinga kiritib berilgandan so'ng balki katta ehtimol bilan Baxtiyor Namozov uchrashuvni yakunlasa kerak. Ha, shunday ham bo'ldi. Demak, Toshkent temir yo'llari muhandislik instituti qoshidagi